Qozog'iston Markaziy Osiyodagi eng yirik iqtisod, eng katta hududli mamlakat. Neftga boy bu o'lka ham g'arb dunyosi, ham sharq va shimoldagi qo'shnilari bilan birdek biznes qilishni tanlagan. Ammo janubdagi qo'shnisi O'zbekiston bilanchi. Yaxshi qo'shnichilik insonlar uchun yana nimani anglatadi? Eng muhim masala bu bizda xavfsiz hududda yashaymiz. Bizda muammolar yo'q. O'zbekiston va Qozog'iston aloqalari qanchalik muhim? Safarim boshida chegara nuqtasiga yo'l olaman. Toshkent yaqinidagi G'isht ko'prik chegara o'tish maskani O'zbekiston va Qozog'iston o'rtasidagi eng asosiy va gavjumlardan biri. Bir jihati hali O'zbekistonning aksar qo'shinlari bilan bordi keldi kamayib, viza tartiblari joriy etilgan 2000-yillarda ham bu o'tish maskan yopilmagan. Sababi bu yo'l millionlab o'zbekistonliklarning shimolga chiquvchi asosiy darvozasidir. Deylik, har yili 100 minglab o'zbekistonliklar Qozog'iston va Rossiyaga tirikchilik g'amida borib qaytadilar. G'isht ko'prik chegara maskani oldi ham go'yo gavjum bozorga aylangan. Har sotuvchining o'z hikoyasi bor. Biz ilgari shu yerda ko'chamiz oshxona bo'lgan. Shoysub bobo oshxonasi. Ilgari butla granitsa bo'lmagan, tamoshna bo'lmagan. Mana mana shu qabristonning tepasida mana Shoysub degan buvamni choyxonasi bo'lgan. Bizaga ota buva kasb bu kasb. Uzun buyuk ipak yo'lidan kelayotgan karvonlar, ko'pdan ko'p odamlar mana buvamni choyxonasida qo'nib o'tishgan. Mana endi bizaga o'sha narsa otamam. Oshpazlik, mandan keyingi ukam ham oshpazlikdan anchayin xabarimiz bor. Bolalarim Qozog'iston fuqarosi bo'lganligi uchun men uyoni ham kuragi yerga tegsin demayman. O'zim O'zbekiston fuqarosi kindik qonim bo'lgani uchun bu yoni ham kuragi yerga tegmasin deyman. Mana sizga 5ta. Albatta, mazasiga qaytib kelasiz. O'zi bu 3-4 kun qotmaydi, opa, yo'q-ku bu. Bemalol xotirjam yuring. Men har joyda tirichilik qilib ko'rdim. Xastimom territoriyalarga borib, Nora markazi ochdim. Yunusobod, Universam, 72 Yunusobod, bozorlarda ham ishladim. Ammo mashhdan boshqa joyda ishlagan kunlarim xuddi o'zimni daraximdan uzilgan yaproqdek yurganim bo'ldi. Qaytib keldim, bildim, tan oldim botmani ildizim. 7 ota buvam o'tgan joy. Va alhamdulillah bu bilan faxrlanaman. Ayni vaqtda O'zbekiston va Qozog'iston munosabatlari bu faqat chegara oldidagi kichik savdo va muhojirlar bordi keldisi emas. Qozog'iston har doim O'zbekistonning mintaqadagi eng yirik savdo va iqtisodiy hamkori, bir-biri uchun muhim tranzit hudud bo'lgan. Ikki davlat o'rtasida katta hajmda un, yog', metal, yoqilg'i va qurilish mahsulotlari aylanadi. Ammo ayrim fikrlarga ko'ra, ilk mustaqillik davridanoq bu ikki qo'shni o'rtasida mintaqada yetakchilik bobida zimdan va aytilmagan raqobat ham mavjud edi. Mirziyoyev qudratga kelishi bilan asosiy e'tiborini mintaqada raqobatga emas, balki o'rtadagi munosabatlarni yaxshilashga qaratdi. Hamma o'tadi bu dunyodan, lekin qo'shni bilan yaxshi bo'lmaganda hech kim hech qachon kechirmaydi. Shuni hamma bilish kerak. Bizga qo'shnilarimiz hammasi yaxshi bo'lish kerak. Mana ko'ryapsizlar, bu ishni qilyapmiz. Bu oson emas. 20 yillik muzni eritish kerak. Dunyo hamjamiyati bizga nima deydi? Sen oldin qo'shning bilan til topishgin, biz sen bilan do'st bo'lamiz keyin deydi. Sen qo'shning bilan til topishmasang, sen qanday biz bilan do'st bo'lishing mumkin deydi. Birinchi masala bu geosiyosiy, chunki Markaziy Osiyoda 5ta respublika bo'lgani bilan asosiy iqtisodiy mintaqaning iqtisodiy lideri bu Qozog'iston, dunyoning 9-chi katta davlati, juda ham katta neft va gaz sotuvchi davlat. Va mintaqaning tarixiy va siyosiy lideri baribir O'zbekiston. Chunki barcha respublikalar bilan plus Afg'oniston bilan chegaradosh davlat bu O'zbekiston. Mintaqaning yarim aholisi bitta O'zbekistonda yashaydi, qolgan yarimi 4ta respublikaga birlashganda to'g'ri keladi. Geosiyosiy ob-havo, mintaqaviy ob-havo O'zbekistonning ishtiroksiz shakllanishi mumkin emas. Hattoki O'zbekiston eng izolyatsiyaga uchragan paytda ham shunday edi. Endi O'zbekiston bilan Qozog'iston birlashar ekan geosiyosiy masalalarda tashqi davlatlarning bosimi yoki mintaqani parokanda qilish imkoniyati majruhlanadi. Bugungi kunda Markaziy Osiyoda geosiyosiy hamjihatlik mavjud. Bu Karimov davrida yo'q edi, Nazarboyev davrida yo'q edi. Bu birinchi marta bo'lyapti, keyingi 4 yil, 5 yilda.
Bugun butun bir mintaqa Rossiyaga nisbatan ishonchsizlik kayfiyatida. Va butun bir mintaqa to'liq aytaylik, Rossiya komandasida ham emas, Xitoy tarafida ham emas, kollektiv G'arb tarafida ham emas. Ya'ni bu unikal bir holat, geosiyosiy unikal bir holat. Toshkent markazidagi mana bu ko'cha uzoq yillardan buyon mashhur qozoq shoiri Abay nomi bilan atab kelinadi. Bugun bu yerda Abayga atalgan haykal va uning ortida Qozog'istonning hashamatli elchixonasi joylashgan. Ushbu manzara mintaqaning ikki eng yirik davlati, Qozog'iston va O'zbekiston bir-birini qanchalik muhim ko'rishidan darak berayotgandek. Ko'plab tahlilchilar Qozog'iston va O'zbekistonning siyosat va iqtisodda hamjihatligi butun mintaqa taqdirida muhim o'rin tutadi deb ishonishadi. Xususan, mustaqil davlatlar hamdo'stligidagi so'nggi voqealar manzarasida. Endi bilasizmi, Karimov davrida biz endi mustaqil davlatlar bo'lganmiz. O'zbekiston bilan Qozog'iston o'rtasidagi nosog'lom raqobat deylik. Bu nihoyatda kuchli edi. Mintaqaning lideri kim bo'ladi degan va tashqi dunyodan tahdidlar bugungi kunga qaraganda anchagina past edi. Odatda integratsiyalar insonlar yoki davlatlar qachon o'zini ma'lum bir suvereniteti erkidan voz kechib, boshqalar bilan birlashadi, qachonki umumiy bir tahdid bo'lganda. Va mana shu tahdid Ukraina urushi fonida yoki Xitoy Xalq Respublikasining Uyg'urlarga nisbatan siyosatida va boshqa bir holatlarda ko'rinyapti. Va mana shu tashqi tahdidlar, tashqi omillar mintaqa davlatlarni birlashtirishga demakki bosim qilyapti yoki taqozo qilyapti deyishimiz mumkin. Lekin hali bu kulminatsiyasiga, yuqori bir cho'qqisiga erishgani yo'q. Shu qatorda iqtisodiy sabablar ham o'zbek-qozoq aloqalari kuchayishini taqozo etadi. O'zbekistonning sobiq gaz sanoati vaziri Anvar Husayinov bilan shu borada suhbatlashdik. Endi ikkita eng kuchli iqtisodiy siyosiy armiyalari eng kuchli davlatni o'sha bir tomonga qarab intilishi, yurishi va do'stlik aloqalari, iqtisodiy aloqalarini mustahkamligi bu mintaqadagi uzoq muddatlik o'sha tinchlik, boshqa tashqaridagi kuchlarni aralashmasligiga bir to'siq bo'ladigan narsa. Agar O'zbekiston bilan Qozog'istonni o'sha tashqi siyosati bir yo'nalishda bo'lsa va bir-biri bilan iqtisodiy aloqalarni kengaytirish yo'nalishida intilsa va mana shu ikki mamlakat o'zini hamma salohiyatlarini birlashtirsa, demak, O'rta Osiyoda bir kuchlik, yaxshi, katta kuch paydo bo'ladi. Prezident Mirziyoyevni kelishi bilan boshlangan davrda amalga oshirilgan eng yaxshi strategik bir g'oya bu qo'shni davlatlar bilan aloqalarini keskin yaxshilash g'oyasi. Va bu yaxshi samara bera boshladi. Yaxshi samara berdi. Mana Qozog'iston, O'zbekiston munosabatlariga keladigan bo'lsak, endi mana hozirgi kunda ancha o'tgan 5-6 yilning ichida o'sha iqtisodiy aloqalarni hajmi oshdi. Qo'shma korxonalar paydo bo'ldi, boshqa bo'ldi. O'zbek-qozoq munosabatlari faqat iqtisodiy manfaatlar yoki geosiyosat bilan belgilanmaydi. Xonanda Botir Azizov sirdaryolik, lekin uning ijodi va ishi asosan Qozog'iston bilan bog'liq. Qozoq xalqi o'zbek san'atkorlarini juda ham yaxshi ko'rishadi. Hozirgi kunda juda ham ko'p chaqirib turishadi o'zbek san'atkorlar, bizdan boshqa guruhlarni ham chaqirib turishadi. Ular yaxshi ko'radi shu o'zbek san'atini, vostochni qo'shiqlarini juda ham yaxshi ko'rishadi. Suhbatdoshim asosan Qozog'iston to'ylarida xizmat qiladi. O'zbek ashulachiligini Qozog'istonda tanitadi deyish mumkin. 70% mana hozirgi kundagi to'ylarim qozoqcha to'ylarga boramiz. Chunki biz repertuarimiz ham uje 15 yildan beri yo'qda yurib, men qozoq tilini juda ham yaxshi o'zlashtirib oldim. Hattoki o'tdagi hozir juda ham ko'plab do'stlarim bor. To'y marosimlarida bir-birimiz bilan bordi, keldimiz bor. Qozog'istonga borgandan keyin uje meni o'tdagi muomala tilim uje 100% qozoqcha bo'ladi. Men o'tda faqat qozoqcha gapirib yuraman. Misol bizni 15 yillik o'zimizni nima desa bo'ladi shu. Ya'ni Alyor guruhini o'sha Qozog'istonda yiqqan mavqe deymizmi?
شو نقطه نظر دارن هم یاد بزن بزگه طلب کوپ را کشته را هر حال قزاق تولر یه بارگان مزه قزاق چه شون چالیک یاد کنم مزه سل راست نو ازبکستان نمیسل دیگه نمان سه ولاده او شو گپ نو ازبکستان رغبت بولی من دیم من ازبکستان طرف قزاقستان بلن علاقه‌لار کوچایی تاشک سودا اوتگن یله 4 میلیارد دلار دان آشکن نایتاده بو منطقه ده این یکاره کورسات گیچ براک عمومی یوتوب و رجالر کانچالیک یترلی Birinchidan O'zbekistonning Qozog'iston juda ham katta bozor. O'zbekiston bilan Qozog'istonni o'sha logistika nuqtasidan nuqtai nazaridan o'ylasak, bir-biri bilan 1000 kilometrdan ortiq umumiy chegaralari borligidan va O'zbekistonda demografiya juda yuqori darajada ekanligi, Qozog'istonda demografiya muammolari borligi, ya'ni davlatlar bir-birini to'ldirishi mumkinligidan kelib chiqadigan bo'lsak, hali yetarli darajada mana shu imkoniyatlar foydalanilmagan. Masalan, shu Qozog'istonda yer ko'p. O'zbekistonda mana yaxshi ishchi kuchi ko'p, yaxshi dehqonchilik, chorvachilik va boshqa sohalarni rivojlantirish imkoniyati bor. Faqat bizda nima yetishmayapti hozir? Qo'shni davlatlar bilan aloqalarni juda yuqori darajaga chiqarish uchun yirik global g'oyalar yetishmayapti. Qozog'istonda mana Chimkent viloyati, Turkiston yaqinimizdagi joylarda millionlab gektar yerlar foydalanilmasdan yotibdi. Lekin ikki davlat rahbari kelishsa-yu, Qozog'istondan bir 49 yilga 1 million gektar yer olinsa, dehqonchilik uchun, chorvachilikni rivojlantirish, bog'dorchilik, sabzavotchilik va hokazolarni. Shunda masalan O'zbekistonning manfaati bo'ladiki, 100 millionlab, 100 minglab yangi ish o'rinlari paydo bo'ladi. Va ikkita davlatni bozorini to'ldiradigan mahsulotlar paydo bo'ladi. Mana shu ma'noda agar global loyiha bo'lsa, agar oziq-ovqatni xavfsizligini ta'minlashga qaratilgan loyiha 49 yilga berilib, uni huquqiy asoslari yuksak darajada kafolatlanib, undan tashqari Qozog'iston endi juda yirik neft konlariga ega. Biz undan hali yetarli darajada foydalanmayapmiz. Bitta o'sha neftni O'zbekistonga yetkazish uchun neft qovurlari bor. Vaqtida men o'sha neft ta'minot vaziri bo'lganimda G'arbiy Sibirdan O'zbekistonga Qozog'istongacha o'tadigan neft qovuri hech qachon O'zbekiston tomonidan foydalanilmagan ekan. Shuni biz o'sha 93 yilda ishga tushirganmiz, 92-93 yilda. Va to'ppa-to'g'ri neft Qozog'iston orqali O'zbekistonga bugungi kunda juda ham katta ehtiyoj bor. Global ehtiyoj. O'sha trubani qaytadan ishlatish kerak. Qarz ikki qo'ldan chiqadi degan xalq maqoli bor. So'nggi yillardagi o'zgarishlarga qozoqlar qanday qaraydilar? Ya'ni Qozog'iston uchun O'zbekiston nimani anglatadi? Qozog'iston o'z navbatida O'zbekistondan meva-sabzavot, tekstil, gaz, elektr energiyasi va avtomobillarni import qiladi. Bugungi kunda endi qaysi bir narsalarni o'zgarishlar bo'lyapti, masalan, elektr quvvati bo'yicha va gaz bo'yicha Qozog'iston O'zbekistonga endi eksport qilish imkoniyati bor. Boshqa mana bu investitsiya masalasida so'nggi yillarda O'zbekistonda katta o'zgarishlar bo'lgani uchun Qozog'iston endi Qozog'istonda kapital jamg'armasi katta, shuning uchun O'zbekistondagi investitsion rejalarga katta kapital solyapti Qozog'iston qurilish sohasida va boshqa ham sohalarda shu hamkorlik bo'layapti. O'zbekiston va Qozog'iston nafaqat aloqalari yaxshi qo'shni, balki strategik ittifoqchi bo'lsa-da, o'rtada ayrim farqlar mavjud. Deylik, O'zbekistondan farqli tarzda Qozog'iston Rossiya yetakchiligidagi iqtisodiy va harbiy tashkilotlarga a'zo. Ayni voqelik qo'shnilarning silliq integratsiya va hamkorligiga qanchalik soya solishi mumkin? Mana Qozog'iston bilan O'zbekiston bugun haqiqiy ittifoqdosh, ittifoqchi bo'layotgan davlatlarga aylanyapti. Ya'ni o'sha ikki davlat o'rtasidagi kelishuvga ko'ra, agar tashqi dunyodagi tashqi kuchlardan kimdir biri bittasiga hujum qilsa, ikkinchisi o'sha Qozog'istonni yoki O'zbekistonni qo'llab-quvvatlash kerak. Mana shunday hattoki kelishuvlar.
Rossiyaning mana bu ikki loyihasiga mintaqa davlatlarida juda ham kuchli keyingi bir yilda ayniqsa urush Ukraina urushi boshlangandan keyin kuchli shubhalar shakllanib bo'ldi. Masalan, Qirg'iziston va Qozog'iston KXSHTdan va Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqidan qanday chiqib ketishni bilmaydi. Ular kutish holatida. Moskva hokimiyatida, ya'ni Moskvada, Kremlda o'zgarish bo'lishi bilanoq mana shu ichki iroda u rasmiylashtirilishi mumkin deb o'ylayman. Lekin bugungi kunda ular bu tashkilotlardan chiqib ketmaydi, chunki chiqib ketishga ariza berish bu to'g'ridan-to'g'ri Rossiya bilan to'qnashuv uchun, konflikt uchun ariza berish hisoblanadi. Va mana bunday ziddiyatlar albatta mavjud. Ya'ni O'zbekiston o'ziga ham 18-21 yillarda juda ham kuchli bosim bo'ldi Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga olib kirish uchun. Lekin Ukraina urushi boshlanishi bilanoq mana bu demak Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga kirishning jozibalari ham masalan nolga tenglashdi. Ya'ni argumentlar qolmadi, dalillar qolmadi. Sabablar va maqsadlar qanday bo'lmasin, har ikki mamlakatdagi odamlar uchun aloqalar kuchayishi faqat quvonarli. Qara ko'zingdan mo'ldir, to'rg'ay dalasin gördim. Sen tav bo'lib endim, o'r taqdirim ay. Qirg'iziston uzoq yillar Markaziy Osiyodagi demokratiya orolchasi deb ataldi. Avtokrat qo'shinlari nazdida beqaror o'lka. Qirg'izistonda o'tgan chorak asrda bir necha bor hukumatlar va prezidentlar almashgan. Biroq mitti Qirg'iziston ahamiyati kattaroq qo'shinlari, deylik, O'zbekiston uchun ham ulkan. Qirg'izistondan endi u yoqda ko'paysa suv bo'ladi, ko'paymasa suv bo'lmaydi, qiyin nihoyatda. Bugun ikki qo'shni munosabatlari o'zgarmoqda. Agar O'zbekiston bilan Qirg'iziston to'qnashadigan bo'lsa, ikki davlatga ham aslida yaxshi bo'lmasligini biz birinchidan tushunamiz. Farg'ona vodiysidagi bu chegara maskani O'zbekiston va qo'shnilari o'rtasidagi boshqa darvozalardan farq qilmaydi. Ammo bunday postlar dunyoda ko'p ham emas. Rishton shahridan chiqar-chiqmas yerda joylashgan bu O'zbek-Qirg'iz chegara maskani o'ziga xos. Bu yerdan o'tuvchilarning aksari o'zbekistonliklar. Ular O'zbekistondan O'zbekistonga o'tadilar, faqat Qirg'iziston orqali. Bu So'xga eltuvchi asosiy yo'l. Bu odamlar o'qish, ish, davolanish yoki ro'zg'orga savdo qilish uchun So'xdan katta O'zbekistonga kelishmoqda. Ko'pchilik hozirgi holatdan xursandligini yashirmaydi. Yo'llar yaxshi, prezidentga rahmat. Mana yo'llarni ochib berdi, bu ham mana borib kelib biz aka. Oldin o'sha chiqsa agar masalan 6 soat, 7 soat o'tirardik yo'lda. Cherez Farg'ona kelib yo'lda o'tirardik. Hozir 40 minut, 30 minutda borib kelyapmiz. Yaxshi, rahmat. So'x xuddi Shohmardon kabi Qirg'iziston ichkarisida joylashgan O'zbekistonning hududi. Uzoq yillar davomida so'xliklar vatan ichida vatandan uzilib qolgandek yashashdi. Avvalda endi ochirda turar edik, yosh bolalari bilan yig'lab, qari onalarimiz, otalarimiz qiynab yiqilgan kunlari ham bo'lganda, endi azobini endi aytishga endi nimayu, endi rosa qiyinchilik bo'lgan. O'shaning uchun hozir bizga endi e'tibor beryapti. Biz prezidentimizning nazarida biz agar eshitsanglar men gaplashaman, eshitmasanglar men ketaman. Biroq bunday nazarga tushish oson kechmadi. So'xliklar va qo'shni qirg'izistonliklar o'rtasida bir necha suv janjali chiqdi. Bu asnoda so'xliklar vatanga o'tish muammolarini ham to'kib soldilar. Ushbu manzarada o'zbek-qirg'iz munosabatlari yomonlashmaydimi degan xavotirlar yuzaga chiqdi. Ammo kutilmaganda hammasi boshqacha kechdi. Ya'ni yaxshilana boshladi. Uzoq yillar nafaqat integratsiya, balki eng oddiy aloqalar ham imkonsiz edi. Aholi zich vodiyda chegaraga qaramay, qiz olib qiz berib kelgan xalqlar qiyin ahvolda qolishdi. Odamlar uchun chegaradan o'tish ulkan muammo. Cheklovlar va qog'ozbozlik esa ahvolni battar yomonlashtirardi. O'zbekiston davlat rahbari o'zining joriy yil boshidagi safari chog'ida o'rtada deyarli muammolar qolmaganini urg'uladi. Если говорить о границе, у нас вообще не должно быть граница, должно быть граница дружбы. Chegaralar haqida gapirsak, bizda umuman bo'lmasligi, balki do'stlik chegaralari bo'lishi kerak. Biz bugun uni haqiqatan ham do'stlik sarhadlariga aylantiradigan poydevorni qo'ydik.
Biroq bu kunni ba'zilar uzoq kutdilar. Qirg'izistondan O'zbekistonga kelin bo'lgan Jon Bibi bir necha yillar davomida tug'ilib o'sgan uyiga bora olmagan yuzlab ayollardan biri. Ikki davlat o'rtasidagi so'nggi o'zgarishlar uning ham hayotini o'zgartirganini aytadi. Bizning mahallada endi 5ta, 5ta edik o'sha Qirg'izistondan tushgan. Shu inostranniy pasport bor edi, yer. Shu O'zbekistonda yashashga 5 yilga uchutga qo'yib yashardik. Ilgari SSR pasportdan kelganmizda. SSR pasportki mustaqil bo'lgandan keyin yo'q bo'lib ketdi. Qirg'izistondan uchutimiz chiqqan, bu yerga qo'yilgan O'zbekistonga. Barbin chetga chiqarmas ekansiz. Pasport bo'lmagandan keyin. To'y maraka ota-onamizni ko'rgani bora olmasdik. Ilgari shu yo'l ochiqligida borardik. Keyin yo'llar bekildi-yu, o'shandan keyin bormay qo'ydik-da. Qaysi yildan bormay qo'ydik? 10 yildan keyin bormadik. 10 yil bormadim. Nimaga ham shu yoqqa turmushga chiqdim ekanam deb yurdik. Qiyinchiliklarni ko'rib. Ukalarim, ularda ham bir xilgisda pasporti yo'q. Ular kelmasdi. O'shalar telefonda gaplashib o'zimiz ko'rish olmasdan yurdik. Endi telefon baribir telefonda o'zingiz ko'rmaganingizdan keyin. Xudoga shukr, endi bitir prezidentimiz qaror chiqarib pasport oldik. Xudoga shukr. Prezidentimizga rahmat. Juda qiyinchiliklar o'tdi endi. 27 yil deganda O'zbekiston pasportini oldingiz. Nima o'tdi ichingizda shu pasportni qo'lingizga tutganingizda? Endi sevinch ko'z yoshlari keldi. Endi biz ham shu boramiz chegaradan o'tib to'ylarga, ma'rakalarga deb. Ulardan suyunch olgan bo'lsangiz kerak, pasport olgan kuningiz. Ha, bordik, ular qo'y so'yib to'y qilishdilar. O'zimiz betta qo'y so'yib mahalla hammani chaqirdik. Pasportni yuvib, yangi pasport. Endi O'zbekiston fuqarosi bo'ldik deb. Hozir endi har haftada ham boryapman. 20 yilda bormaganlarni chiqaraman deb. Jon Bibi hikoyasi katta o'zgarishlarning kichik qismi. Bir misol. Qirg'izistonning Qambar ota gesini qurish orzusiga O'zbekiston ilgari qarshi edi. Bugun esa hamkor. Bu o'zgarish shunchaki diplomatiyami yoki uning zamirida O'zbekiston manfaatlari ham turadimi? Qirg'iz sarmoyadorlari O'zbekistonda ular uchun ahvol yaxshilanganini aytishadi. Bizga yer berdi, mana zavod qurg'ular deb, ayaqqa suvni, yo'lni даже темир жолдон бери. Жамила Турдакунова кыргызстанлык сармоядор. У Өзбекстанда ирригация саласы үчүн махсус бетон иштеп чыгарадыган корхона ачкан. Перспективаларды көрүп атышат да. Азыркы өзбек-кыргыз мүнөсөбөтлөрү ирик чек ара маскерлеринде кандай аксланмакта? Хусусан Андижан жана Ошны баглоочу чек арадан хатта пиёда өтөйөткөндөр кети үзүлмөйдү. Кимдир зиярат, кимдир тижарат жана дидор максатында өтүп кайтады. Sinirlerim şey getirmiş geçikken ama şey de karındaş ruhlar. Aldım hem yakşıydı benim için. Toka şu tamojniden utaman. Ben toka düşenbe, cümle ki yanım için. Ben gününü bilemem. Udobnu, hamas yakşı. Ya Namangan'a gidiyordu dedik. Obamız var Namangan'da şirket yapmış. Yakşı, Kırgızistan'da hem yakşı, Özbekistan'da hem yakşı. Mihman keli yapmış. Mihman keli yapmış. Rahmat, şu hizmet kıyanlar hem rahmat. Bunun yıkarı gendense yakşı. Bunun adam köp olardı, o çerit köp olardı. Vakt günümüz köp kütardık. Hazır Kudaya şükür, bugün nüme kadar ise yakşı. Ama işle etkenler olsa, tüm bir hizmet kıl yaptı. Ne kadar zedir şakılış yok. O'zbekiston va Qirg'iziston o'rtasidagi do'stlik chegara o'tish maskani har doim gavjum bo'lgan. Sababi Farg'ona vodiysining bu hududlarida aholi o'ta zich. Buning ustiga chegaraning har ikki tarafida qarindosh urug'lar yashaydi. Navbat kutib turgan mana bu yuk mashinalari esa ikki tomonlama savdo-sotiq qanchalik muhim ekanini ko'rsatadi. Endilikda O'zbekistonning yirik rejalari va ehtiyojlari uchun qo'shni Qirg'izistonning ahamiyati qanchalik katta ekani tobora ko'rinib bormoqda. Bugun ikki davlatni Xitoy qurayotgan yangi xalqaro temir yo'l tarmog'i ham birlashtirishi mumkin. Ammo savdo va tranzit bu masalaning bir jihati. Yil boshida O'zbekiston Kamprobod yoki Andijon suv ombori uchun Qirg'izistonga yer hududlarini berdi. Bu norozi fikrlarga ham yetakladi. Biroq sabablar qanchalik jiddiy edi? Mintaqa aholisining yarmi yashaydigan O'zbekistonda suv taqchil. Bu taqchillik endi faqat kuchayib boradi. Oziq-ovqat uchun esa avvalo suv kerak.
O'zbekiston ishlatadigan suvning aksar qismi qo'shnilardan keladi. Vodiy misolida bu asosan Qirg'iziston. O'zbek dehqonlari har mavsum suv yetadimi degan xavotirda ish boshlashlarini yashirishmaydi. Farg'onalik dehqon Ruslan Maqsudovning kelasi hosili qanday bo'lishi ham Qirg'izistondagi ob-havoga bog'liq. Yoshligimdan beri dehqonchilik qilaman. Kartoshka ekkanmiz, kartoshkani choptiryapmiz, bolgar ekkirganmiz, shuni choptiryapmiz, o'g'iz solyapmiz. Keyin bog'lar bor, bog'lar qarab yuribmiz-da. Suv qiyin bo'lyapti nihoyatda. Yugursangiz qo'yasiz, yugurmasangiz qo'ymaysiz. Suv soxtadan keladi. Qirg'izistondan endi u yoqda ko'paysa suv bo'ladi, ko'paymasa suv bo'lmaydi. Qiyin nihoyatda. Ahvol chatak, hamma qiynalyapti. Pasimiz yonib ketgan, kuyib ketgan. Suv kelmayapti, latokdir yemdi, bitmayapti. Artizondan bu bo'lmaydi, ishlari bor uni. Ichimlik suvda u. Odamlarning o'ziga zo'r yetadi ichimlik suvi. Ayni paytda o'zbek va qirg'iz taraflari aynan oziq-ovqat va dehqonchilikda ham hamkorlik qilmoqchi. Bu hamkorlik qanchalik muhim? Qirg'izistonda chuy o'sha katta yerlari bor. Juda bir ajoyib boy yerlar. O'sha joyda juda shirin, juda katta hosil beradigan kartoshkalar yetishtiriladi. O'zbekistonda kartoshka yetishtirish shartmi? Bizda uni hosili juda kam. Boshqa, masalan, O'zbekistonning ehtiyojini, kartoshkadagi ehtiyojini uzoq yillik shartnoma bilan qirg'izlar bilan tutsa bo'ladi. Ozgina investitsiya kiritsak agar. Keyin shakar yetishtirish imkoniyatlari juda katta. O'sha xomashyo shakarini yetishtirib bersa, o'zimizda shakar yetishtirish mumkin. Ya'ni kooperatsiya bo'ladi. Bir tomonda xomashyo, bir tomonda tayyor. Biz dunyo bozorlaridan juda katta miqdorda shakarni juda qimmat narxlarda olib kelamiz. Oddiy odamlar hozir murabbo qilishga ham qurbi yetmay qoldi. Mana shu narsalarda Qirg'izistonni o'sha tabiiy resurslaridan foydalanish kerak. Undan tashqari endi o'zbeklarimiz ko'p o'shda Jalolobodda, Bishkekda, boshqa joyda yashaydigan katta-katta o'zbek diasporalari bor. Ularni oldida ham mas'uliyatlarimiz bor. Ular ham bizani millatdoshlarimiz, tinch, omon, rivojlanishda yashashi uchun ham munosabatlarni kuchaytirish kerak. Suv manbalari, tranzit imkonlari va o'zbek anklavlari bois Qirg'iziston tarafining O'zbekiston bilan munosabatlarda qo'li balanddek ko'rinadi. Xo'sh, qirg'izlar uchun O'zbekiston qanday ahamiyatga ega yoki qanchalik muhim? O'sh, Jalolobodlarni biz tabiiy gaz bilan ta'minlash imkoniyatiga egamiz. Tabiiy gaz resurslari bizda. Endi O'zbekiston qish oylarida elektr energiya bilan ta'minlaydi tarixan. Undan tashqari O'zbekiston bozori ular uchun katta bozor. Aytayapman-ku, o'sha kartoshka, o'sha mana shakar ishlab chiqarish uchun xomashyolar, bu ular uchun hayot-mamot masalasi. Juda katta miqdorda yetishtirib, 100 minglab qirg'iz fermerlari doimiy bozorga ega bo'lish kerak. Ularda ham biz orqali o'tadi endi. Rossiyalarga, Eronga, boshqa yo'llarimiz, taqdirlarimiz tutashib ketgan. Shu ma'noda O'zbekiston ularga juda ham kerak. Keyin O'zbekiston oliy o'quv yurtlarida o'qish istagi katta. Markaziy Osiyo, xususan O'zbekiston va Qirg'iziston ham hamon Rossiya bilan yaqin hamda do'stona aloqalarni tutib turgan davlatlardan. Nima bo'lmasin, aloqalar hozircha faqat yaxshilanmoqda. Umidlar kuchaymoqda. Buni Qirg'iz-O'zbek chegarasidan o'tib qaytayotgan aksariyat insonlarda kuzatish mumkin. Ikki mamlakat, ikki o'yam el yurti, dunyomiz tinchlik bo'lsin dunyoda. Ular qatori O'zbekistonda, Qirg'izistonda ham doim do'stligimiz yaxshi bo'lsin, tinchlik bo'lsin, sog'-salomat bo'laylik.